alaykum aziz kuzatuvchilar. Barchamizga kirib kelgan muqaddas Ramazon oyi muborak bo'lsin va bugun sizlar bilan Havalning eng baland, ya'ni yuqori segmentda yuradigan avtomobili Haval Dargo'ni birgalikda obzorini ko'ramiz. Mening mashinamni doda, hozir shunaqasi moda, salonlari shinam, kutamoqchi mashina, navarotchini takoy, mashinam blatloy, turishini qara super, колонкаlar sabuk, ништяк, mana chiki, все любите, ну-ка поднимите руки, все, кто ценит, парами хрустальными моргните, звуками сигнальными скажите, колесами буксами, педали газа ножи, эй, ёлки, педали, быстро скорость. Bu avtomashinamiz 2 turbina dvigatel bo'ladi. 2 turbina dvigatel ham shunaqa off-road yo'llarga moslashgan, ham shahar ichiga ham juda zo'r. Chunki bu avtomobilimiz GDI motor bo'lganligi hisobiga sal ekonomroq benzin sarflaydi. Ya'ni siz yaxshiroq benzindan foydalanasiz, kamida 92-95 dan foydalanasiz va avtomobilimiz shahar hududida 10 ta 12 tagacha rasxod qilishi mumkin. Xo'p, bu mashinamizga bemalol propanni biz tavsiya qila olamiz. 2 turbina dvigatel, ledni fara, avtomobilimiz polni off-roadga moslashgan. Oldi podveskamiz hop McPherson bo'ladi va orqa podveskamiz mustaqil ravishda, ya'ni nezavisin podveskadan foydalanadigan avtomashinamizda. Kichkinagina ilova, bu birinchi pozitsiyasi Haval Dargo'ning, bundan yuqori pozitsiyalar ham mavjud. Birinchi pozitsiyasida ichki interyer ham, eksteryer ham zamonaviy zamon, ya'ni rivojlanayotgan zamon uchun juda mos. Ya'ni avtomobilimizda birinchi pozitsiyasi bo'lishiga qaramasdan 360 gradus kamera sizga, hop, 2 ta zonali klimat kontrol, panoramniy tom va o'zgacha dizayn bilan jihozlangan mashinamiz. Bu mashinamiz 5 kishiga mo'ljallangan bo'lib, bagaj hajmimiz ham juda keng. Siz bemalol do'stlar davrasida, qarindoshlar yoki oilaviy xuddi shunaqa hududlarga kelib, bemalol avtomobilimizni off-road chizimlarini sinab ko'rsalar bo'ladi. Bu mashinamizni siz Haval Navoiy avtosalonidan foizsiz muddatli to'lov rassrochkada xarid qilishingiz mumkin. Quyidagi raqamlar bilan sotuv bo'limiga aloqaga chiqing. Barchangizni Haval Navoiyda kutib qolamiz.